Bismillah, men sizlarga zo'r mebel ko'rsataman. Material Teddy material. Katta katta уголок, zal уголок lari qilinadigan materialdan qilingan. Bu ikkita, bu ikkita. Faqat shuni o'zi berib yuboriladi. Buni rangi молочный sifat oq. Material Teddy deyiladi. Yostiqlari bonusga beriladi. Mana yostig'i. Bitta o'ng tomon, bitta chap tomon. Tiglari mexanizm bo'ladi. Ikkitasini men bitta ko'tarib ochdim, ikkita ko'tarib ochish kerak edi o'zi. Tiglari sandiq bo'ladi, mexanizm ham yaxshi mexanizm. Narxini 1 million 200 ming so'm qo'yib yuboramiz, faqat shuni o'ziga anaqa qilinadi. Faqat ikki dona bor, urg'ilib qolganga faqat bu. Like, подписка bosinglar. Teddy materialdan. Buni ham yastig'i bor. Orqalari ham yopilgan polli. 90 ga 210 bo'ladi. Плотность i ham, qalinligi ham вообще zo'r.